Har kuni ertalab minglab davlat xizmatchilari muhim vazifalarni bajarish uchun ishga shoshiladi. Yelkasidagi mas'uliyat ular uchun hamma narsadan muhim. Balki ko'p hollarda ularning ishlari ko'zdan yashirindir, ammo natijasini biz har kuni ko'ramiz. Ular sog'liqni saqlash, ta'lim, xavfsizlik, infratuzilma, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, qo'yinki hayotimizning barcha jabhalarida biz uchun g'amxo'rlik qiladi. Ular har kuni jamiyatimizni olg'a siljitishga yordam beradigan muhim qarorlar qabul qiladilar. Ustoz, sizni yaxshi ko'raman. Endi mening farzandim ham zamonaviy maktabda tahsil oladi. Ular har doim men bilan birga. Ular bilan hammasi oson va qulay. Tinch kunlarimiz uchun rahmat sizga. Men davlat ishiga ochiq tanlov bilan kirdim. Endi men ham davlat fuqarolik xizmatchisiman. Davlat xizmatchilari har birimiz uchun mehnat qiladigan insonlardir.